Assalomu alaykum ahli YouTube, sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugun sizlarga chotki motivatsionli video qilishga harakat qilaman. Bugungi mavzuyimiz qarzdan chiqish i qarz olmaslik haqida bo'ladi. Qarz bilan bog'liq muammolar. Agar bugungi kunda sizda qarz bo'lsa, bu qarz bo'lsa, keyingi safar siz qarz olmaslikka harakat qiling. Qarzingiz bo'lsa kimdandir, qarz olmaslikka harakat qiling. Qarz bor odam shunaqa bo'ladiki, qarz olgandan keyin oylik oladi, işte ishlaydi, bir oy oylikda ishlaydi, oylikda oladi. Misol uchun 1 million so'm oylik olsa, bittasidan 1 million qarz bo'lsa, 1 million qarz berib oladi-da, qarzimdan ozgina qutuldim deb o'yladi, lekin o'ylamaydiki, keyingi oyda oxirigacha, keyingi oyligacha qanaqa qilib yashash haqida o'ylamaydi. Keyin yana kimdandir yana qarz oqtaradi, yana qarz oladi. Shuning uchun qarz ketidan qarz kelib chiqaveradi, ketidan qarz kelib chiqaveradi. Ulanib kattalashib ketaveradi bu narsa. Shuning uchun sizlarga shunaqa maslahat, shunaqa narsa bu ustozlarimdan o'rganganim. To'g'risi qarz olish haqida endi o'ylamang bugundan keyin. Iloji boricha qarz olmaslikka harakat qiling. Qarzni esdan chiqaring. Qarz haqida o'ylamang. Sizning qarzingiz bor, iloji boricha qarz haqida o'ylamang. Siz iloji boricha siz fokusingizni, dunyoqarashingizni, hamma fikrlaringizni, bilimingizni hammasini oyligingiz, daromadingizni oshirishga harakat qilsangiz, agar siz misol bir gün kunda 1 million so'm oylik olayotgan bo'lsangiz, shuni 1 million 200 ming so'm, 1,5 million so'mga olib chiqib olsangiz, sizda bu yaxshiroq natija bo'ladi. Ro'zg'oringizga yaxshi ko'proq pul olib kelasiz, o'zingizga уже yaxshiroq narsalarni olib bera olasiz va qarzingizga qanaqadir qismini bering. Misol uchun 1,5 million so'm oylik olayotgan bo'lsangiz, agar daromadingiz o'sha 1,5 million bo'lgan bo'lsa, 500 ming so'm qarzga bermoqchi bo'lsangiz, 500 ming so'm. Mana shu 500 ming so'mni 50-ga 50 degan qonun bor ekan, men eshitdim, Bodo Sheferdan eshitdim. 50-ga 50 qonuni. Bu bitta sistema. 250 ming so'mni qarzga berib yuboring. Shunday qarzga bering. 250 ming so'mni. To'g'ri, qarzingiz 10 million bo'lishi mumkin, yoki ko'proq bo'lishi mumkin, yoki ozroq bo'lishi mumkin. Agar qarzingizni egasi, pulni egasi, "Ey, sen nimaga menga oz beryapsan? Arzimagan pul 250 ming" desa, siz ayting, "Menda shunga imkoniyat bor hozir. Menga bundan ko'p imkoniyat qilib bera olmayman. Mashina olib tur, men keyinroq yana beraman." Siz maydalab berganingizda, bir 3-4 oy berganingizdan keyin o'zidan o'zi avtomatik odam tinchlanadi, chunki mayda bo'lsa ham beryapti-yu, umuman bermay qo'ygan nima qilardim deb o'ylaydi. Shuning uchun maydalab bo'lsa ham 250 ming so'mni qarzga bering. 500 ming so'm agar qarzga chiqargan bo'lsangiz, 250 ming so'mni olib bitta bankka qo'yib qo'ying. Befoiz, haligi foiz olmaydigan bankka shunday omonat qilib qo'ysa bo'ladi. Bankda upravlyashchisi bilan gaplashsangiz, xullas yo'lini qilsangiz bo'ladi, befoiz ham qo'ysangiz bo'ladi agar foiz kerak bo'lmasa sizga. Men sizlarga bankdan o'sha omonatni befoizini qilib gaplashib qo'ysa bo'ladi. Mana shunga qo'yib qo'ying. Har oy siz 500 ming so'mni ajratasiz qarzga. 250 ming so'm qarzga berasiz, 250 ming so'mni siz bankka qo'yasiz o'zingizni kelajagingiz uchun. Bankda sizga qanchalik puliz bo'lsa, misol 5 million, 10 million so'm pul to'plab qo'ysangiz, bu sizga уже уверенность beradi, ruschasiga, o'zbekchasiga o'zingizga ishonch bo'ladi. Ishonch bo'lgandan keyin siz hali qo'rquv sizdan ancha ketadi. Qo'rquv sizdan yo'qoladi. Shuning uchun bundan ham zo'r sistema bor. Agar xohlasangiz, video tagiga nomer yozib qo'yaman. Ana shu nomer telefonlashib, Telegramdan, WhatsApp, Imo hammasi bor. Ana shu nomer telefon qilib, bemalol ana shu sistema bo'yicha gaplashib, ma'qul kelsa, o'zlaringiz bilimni olib, ishlashlaring mumkin. Iloji boricha bugundan keyin qarz olmaslikka harakat qilinglar. Umuman qarz haqida o'ylamanglar. Daxotni, mana topayotgan daromadlaringni ko'paytirish haqida o'ylanglar. Daromad 1 millionni 1,5 million, 2 million, 3 million qilib daromadni ko'paytirish haqida o'ylanglar. Fikri hayollaringni, fokuslaringni mana shu daromadga qaratinglar. Daromadga qaratsangiz, daromad oshadi. Agar siz qarzingizga qaratsangiz, qarzlar ko'payib ketadi. Siz nima haqida o'ylasangiz, ana shu narsa ko'payib ketaveradi. Siz pul haqida, menga pul kelyapti, men daromadim oshyapti, pozitivni fikrlasangiz, daromad haqida, pul haqida sizga pul keladi, kelaveradi, kelaveradi, kelaveradi. A siz "Men pulim kam, men pulga yetmayapti, u kam, bu kam, pulim yo'q" desiz, pul sizdan qochishni boshlaydi. Shuning uchun daromad haqida o'ylanglar, qarz haqida esdan chiqaringlar iloji boricha. Bu bilan qarzlaringni bermanglar demayapman, bu bilan qarzlaringni sekin-sekin uzinglar. Keyin sekin-sekin bankka ham pul qo'yinglar. Bankka pul qo'yganlaringizda sizlarda o'zlaringizga bo'lgan ishonch ortadi. Ishonch ortgandan keyin siz yangi g'oyalar kelishni boshlaydi, uje qarzingizni uzib olasiz tezda.
yaxshi harakat qilsangiz, keyin qarz olmanglar umuman. Umuman qarz olmanglar. Agar sizlar muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsalar, qarz umuman olmanglar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov bo'ldi. Agar video yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib yuboringlar. Bundan juda ham xursand bo'laman. Agar siz kanalimga yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib va kalkochkani bosib qo'ysangiz, sizga eng yaxshi video, chotki yangi videolar birinchi bo'lib boradi va birinchi bo'lib ko'rasiz. Yana bundan ham chotki videolar ko'rish uchun sog' bo'linglar.